Apple, Steve Jobs'dan Tim Cook'gacha. Kim eng muvaffaqiyatli kompaniyani bunyod etdi? Qandli diabetning asosiy belgilari. Doimiy charchoq. Inson ertalab uyg'onganidan boshlab charchoqni his qila boshlaydi. Avval bajarib ulgurgan ishlari, hatto oddiy uy yumushlari hozirda qiyinchilik tug'diradi. Ishtahaning buzilishi. Baland yoki aksincha past ishtaha, ko'pincha to'ymaslik hissi. Tanovuldan so'ng esa ovqat hazm bo'lishi qiyinlashishi. Doimiy og'irlik hissi. Bitishi qiyin bo'lgan yaralar. Teri kasalliklari, doimiy qichishish. Bo'g'im og'riqlari. Ob-havoga o'ta sezgirlik. Bosh og'riqlari, tez-tez shamollash, immunitetni pastligi. Barcha ko'z kasalliklari va ayniqsa ko'rish pasayishi. Va eng muhimi, tanani birdan ozishi yoki aksincha ortiqcha vazn yig'ishi. Doimiy chanqash. Ko'p miqdorda suyuqlik iste'mol qilganda ham ketmaydi. Agar sizda shu belgilardan ikkita yoki undan ortig'i bo'lsa, yoki sizga qandli diabet tashxisi qo'yilgan bo'lsa, unda sizni sog'lomlashtirish markazimizda telefon orqali o'tkaziladigan bepul maslahatga taklif qilamiz. Sog'lomlashtirish markazimizda oliy toifali shifokorlar sizni qiziqtirgan barcha savollarga javob beradi va samarali davolaydi. Yuz minglab o'z dardiga davo topgan mijozlarimiz avvalgidek sog'lom hayot kechirmoqdalar. Unutmang, siz kasallikni esingizdan chiqarsangiz ham, kasallik sizni esdan chiqarmaydi va o'zini ayanchli asoratlar bilan davolab bo'lmas natijalarga olib keladi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, har yili yer yuzida 7 million insonlar qandli diabetdan bu dunyoni tark etar ekan. Hoziroq shu video tagidagi linkni ustiga bosing va telefon raqamingizni qoldiring. Mutaxassislarimiz navbat bilan qo'ng'iroq qiladilar. Bepul maslahat faqat bugun amal qiladi. Bular Time jurnalining talqini bo'yicha dunyo davlatlarining turli yillar davomida eng obro'li shaxslar ro'yxati. Asosan bu ro'yxatda turli rahnamolar, Amerika prezidentlari, sobiq Sovet ittifoqi bosh kotiblari, Angliya qirolichasi, turli tarixiy qahramonlari bor. Lekin so'nggi vaqtlarda yil odami unvoniga asosan Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, Elon Musk kabi tadbirkorlar nomzodlikka loyiq ko'rilayotgani sir emas. Chunki ularning kompaniyalari va innovatsiya sohasidagi yangiliklari insoniyatga kuchli ta'sir ko'rsatib kelmoqda. Va bular ichida eng obro'lisi kim? Kim eng so'nggi 15 yil ichida salkam trillion dollarlik foydaga erishdi va kompaniyasining narxi 2 trilliondan oshiqroq? Kim shu davr ichida insoniyat hayotini to'g'ri ma'noda o'zgartirib yubora oladigan revolyutsion mahsulotlarni sovg'a qildi? Bu video Apple kompaniyasining qanday qilib hammadan odamlab ketgani haqidagina emas, balki zamonamizning eng ilg'or va omadli kompaniyasini tashkil etib, uni muvaffaqiyatli boshqara olgan shaxslar haqida. Albatta, tan olish joiz, Time jurnalining muqovasi va boshqa unvon hamda mukofotlarga keladigan bo'lsak, bu yerda biroz munozarali vaziyat kelib chiqadi. Misol keltirsak, 2019 yil yil odami unvoni Greta Thunbergga beriladi. Biroq 1982 yil esa jurnal muqovasiga shaxsiy kompyuterni qo'yishadi. Shu hodisa Apple asoschisi Steve Jobsga qattiq ta'sir etadi. Uning fikricha, o'sha 1982 yil jurnal muqovasiga mavhum personal kompyuterni qo'yilganligi unga ta'sir qiladi. Va holanki, uning fikricha o'sha yil yil odami mukofoti unga berilishi kerak edi. Bunday sharaf Jobsga nega kerak edi? Chunki u insoniyat tarixida birinchi bo'lib milliard dollardan oshiq mahsulotlarni sota olgan yirik kompyuter kompaniyaga asos solganligini va o'sha sotilgan mahsulotlarning bari Apple kompaniyasiga tegishli bo'lgani edi. Ma'lumot o'rnida shuni aytish joizki, Apple 2 kompyuterlari yaratilgunga qadar barcha kompyuterlar shunday ko'rinishga ega bo'lishgan, ya'ni turli texnologik giklarsiz. Qarabsizki, mana sizni e'tiboringizga yangi, chiroyli ko'rinishga ega, tayyor to'plangan kompyuter. Ushbu kompyuter tezda sotila boshlangach, IBM undan ko'chirma oladi va soddaroq hamda arzonroq kompyuterni omma e'tiboriga ko'rsatishadi.
Ha, adashmadingiz. Xuddi shu kompyuterdan so'ng shaxsiy kompyuterni shunday atasha boshlashadi. Chunki ushbu universal mashina ofis ishlariga, buxgalteriya hisobini olib borishga juda qulay bo'lib chiqdi. Hamda uni Apple 2 dan ko'ra ko'proq sotib ola boshlashdim. Ushbu personal kompyuterni daqiqasiga bittadan sotib ola boshlashdim. Shuning uchun 1982-yil Time jurnali muqovasida Jobs emas, shaxsiy kompyuter rasmi qo'yilganligi unga ta'sir qildi. Uning fikricha, kompyuter inson o'rnini egallaydi deb hisoblaydi. Bu hikoyani nega boshlaganimizga sabab shuki, bir tarafdan unda Apple asoschisi Steve Jobs shaxsiyati va uning butun hayoti davomida eng ilg'or hamda noyob buyumlarni yaratishga harakat qilganligi va albatta, bu uni har sohada eng birinchi hamda qaytarilmas shaxs ekanligini tushuntirib bersa, ikkinchi tarafdan Apple kompaniyasining hozirgi kundagi boshlig'i Tim Cook u qanday qilib shu darajaga erishganligi haqidadir. Ha, o'sha 1980-yillarda u o'z karyerasini IBM'da boshlaydi. Kompyuterlar o'z vaqtida ishlab chiqarilishiga va o'z vaqtida sotilishiga mas'ul shaxs hisoblangan. Yodingizda bo'lsa, men IBM kompyuterlarining sotuvi bir daqiqaga bittadan to'g'ri kelishini aytib o'tgandim. Bu misol sizlarni lol qoldirish uchun emas albatta. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, yiliga 700 mingdan oshiq kompyuter sotilgan. Va xolanki bu yerda bizga sotuv jarayonining tezligi va uzviyligi muhim. Chunki IBM zavodi o'sha vaqtlarda kompyuterlarni o'z vaqtida va aniq muddatlarda ishlab chiqaruvchi zavodning yaqqol namunasiga aylanib bo'ldi. Mahsulotni o'z vaqtida ishlab chiqarish va yetkazib berish jarayonida ortiqcha sarf xarajatlarining oldini olish maqsadida ko'pchilik zavodlarda maxsus omborxonalarning o'zi bo'lmagan. Chunki har bir tayyor mahsulot o'z egasiga vaqtida yetkazilib berilar edi. Kompyuterlar sotuvi o'sib borar, biroq hamma ehtiyot qismlarini bitta kompaniya o'zi yasamas edi. U boshqa yetkazib beruvchilar tomonidan olinar edi. Bir tarafdan, ushbu vaziyatda ehtiyot qismlar yetarli, lekin ular yangi rusumlar chiqarila boshlashi bilan eskirib qolishi mumkin edi. Agar ko'p miqdorda ehtiyot qismlarini buyurtma qilinsa, ortiqcha pul yo'qotish mumkin. Endi tasavvur qiling. 15 yil davomida ushbu jarayon uchun IBM da tinch va o'z ishining ustasi Tim Cook javob berib keldi. Steve Jobs vafotidan keyin ko'pchilik Apple kompaniyasining tanazzuli haqida gapirisha boshlagandi. Cook tinchgina kompaniyani boshqaruvi bilan shug'ullanishni davom ettira boshladi. U sekundiga 6 yoki yiliga 200 million iPhone sotilayotgan kompaniyani tinchgina boshqarib kelmoqda. Ko'rinib turganidek, boshqaruv komandasida bir-biri bilan tortishish o'rniga bir-birining o'rnini qoplay oladigan turli xil boshqaruvchilar bo'lganligidir. Steve Jobs. Kimdir aytishi mumkin, nega hamma e'tibor unga qaratilishi kerak? Hamma yangi fikrlar faqat unga tegishli deb. Va xolanki, 70-yillar oxirida Steve Wozniak Apple 1 va 2 kompyuterlarni loyihalashtirgan, keyinchalik ular butun jahonga mashhur kompyuterga aylanadi. Johnny Ive, yetarlicha aqlli va mashhur dizayner. U nima yaratgan degan savol tug'ilishi mumkin. U dunyoda birinchi monoblok iMac'ning dizaynini yaratib beradi. Hatto bugungi kunda 25 yildan keyin ham Apple ushbu monoblokni qayta ishlab chiqarishga harakat qilmoqda. Johnny Ive'ni oladigan bo'lsak, u birinchi eng qulay va xushbichim iPod'ni o'ylab topdi. Uning bu ixtirosi barmoqlarning yengil harakati bilan boshqarila olinadi. Hatto Apple'ning yangi kampusi va Eva multfilmidagi bosh qahramon ham uning ixtirolari hisoblanadi. Umuman olganda, hurmatli tanqidchilar, sizlar bilan tortishib o'tirish o'rinsiz. Sayyoramizning milliardlab odamlar yoqtirib ishlatadigan ushbu gadget buyumlarni Jobsning o'zi yaratmagan, balki u boshqa boshqaruvchilar qila olmagan narsani bilgan. Birinchidan, u eng zo'r ixtirochilarni yollab, ularni ish jarayoniga xalaqit bermagan. Ikkinchidan, Jobs o'zi yaratmagan va xolanki xaridorlarga tayyor buyumlarni sotish bo'yicha yetakchi bo'lgan. Shu yerda g'alati holat yuzaga keladi. Jobsning o'limidan so'ng kompaniyaga yangi innovatsion fikrlarni beruvchi boshliq yo'qligi tufayli kompaniya tanazzulga uchraydi deb ochiqchasiga bashorat qila boshlashadi. Lekin Apple'da hammasi aksincha bo'la boshlaydi. Tushkunlikka tushish o'rniga Timning guruhi kompaniyani dunyodagi eng qimmat kompaniyaga aylantira oladi. Tarixda hech kim o'z kompaniyasi narxini
trillion dollardan oshirmagan va bu hisob hozirgi kunga kelib 2 trilliondan oshib ketdi. Apple kundan kunga o'z texnologiyalarini rivojlantirib bormoqda. U shu kunlarda asosiy e'tiborini neyrotarmoq va sun'iy intellektni rivojlantirish sohasiga qaratmoqda. Bu jarayon qanday ishlaydi? Sizlarga tushuncha bersam. Qo'limda katta, og'ir fotoapparat turibdi. Chiroyli va sifatli suratlar olish uchun albatta men qimmat obyektivli ushbu fotoapparatimni ko'tarib yurishga majburman. Lekin o'sha iPhone'lar o'zlarining kichkina kameralari bilan rangni yaxshilay oladilar, turli fonlarni qo'ya oladilar va bemalol montaj qila oladi. Qanday qilib deysizmi? Bunga algoritmlar sababchi. O'zining eng so'nggi namoyishida Apple bizga smartwatch algoritmlari avtohalokat sodir bo'lish ehtimollari yoki sodir bo'lgan vaqtlarda yaqin qarindoshlarga xabar jo'nata olishini ko'rsatishdi. Taqqoslab ko'radigan bo'lsak, so'nggi 10 yil ichida Apple'dan ko'p foyda keltirgan kompaniyalarning biri Johnson & Johnson va Saudiya Arabistoni neft ishlab chiqaruvchi kompaniyalari hisoblanadi. Apple'ning omadli qadamlari bu shunchaki tasodif yoki ertaklardagidek sovun pufagidan yaratilgan iqtisodiy sharchi emas. Tan olish kerakki, siz, sizning do'stingiz yoki dugonangiz bir yilda bir marta aniq ushbu kompaniya mahsulotlarining yangi markasini sotib oladilar. Demakki, o'z pullarini Apple'ga olib kelib beradi. Kompaniya tarixi shundan iboratki, har qanday burni osmonda bo'lgan boshqaruvchidan ko'ra puxta o'ylab chiqilgan tizim muhim. E'tibor bering. Jobs 1996-yil haqiqatan Apple'ga qaytib keladi. Vaholanki uni o'z kompaniyasidan 1985-yil hammani joniga tegib yuborgan deb chiqarib yuborishadi. O'z rahbarisiz kompaniya aytarlik hech narsa sota olmaydi va 1996-yil kompaniya uchun eng dahshatli yil bo'lgan. Chunki bir yil avvalroq Microsoft o'zining Windows 95 operatsion tizimini sotuvga chiqaradi. Meni o'zimning barcha kompyuterlarim ushbu tizim asosida ishlagan. Esingizda bo'lsa, yoshligimizdagi barcha kompyuterlar ushbu operatsion tizimda ishlagan va ushbu tizimning ayyor tomoni unda ko'p funksiyalar Apple'dan ko'chirib olinganida. Ushbu tizimning afzallik tomoni nimada edi? Uni barcha kompyuterlarga o'rnatish mumkin edi. Apple kompyuterlarda esa faqat o'z operatsion tizimini o'rnatish mumkin edi. IBM, Dell, Compaq o'z kompyuterlarini ishlab chiqarishni boshladilar va ularning mahsuloti Apple'dan ancha arzonroq edi. Biroq sifat darajasi Apple'dek bo'lmasa ham bozor bob edi. Apple ishlab chiqaruvchilariga keladigan bo'lsak, ular 1995-yil 400 million dollar foyda o'rniga salkam 800 million dollarlik zarar bilan 1996-yilning birinchi yarmida inqirozga uchrash arafasiga kelib qoladi. Kamdan-kam xaridorlar Macintoshni sotib oladi. Va ushbu kompyuterlar omborxonalarda chang bosib tura boshlagan mahalda hamma Jobsni qaytganini eslab qolishadi. Va u o'sha bir qancha eski fikrlar o'rniga faqat eng innovatsion yangiliklarni oldinga suradi. Jobs iPhone bilan yangi iMac'ni, keyinchalik iPod'ni va iPhone'ni yaratishadi. Va Apple noqulay vaziyatdan juda chiroyli chiqib ketadi hamda o'sishda davom etadi. Lekin xuddi o'sha 1998-yil boshida kompaniyaga Tim Cook keladi va xuddi o'sha Cook Jobs tomonidan shaxsan Compaq'dan saralab olingandi. Cook Compaq'da arzon protsessorlar asosida kompyuterlarni tez va samarali sotish tizimini ishlab chiqadi. Nega endi Jobsga Jony Ive emas, Tim Cook kerak bo'ldi va nega uni Jobs vafotidan bir oy oldin kompaniya rahbari etib tayinladi? 90-yillar o'rtasida kompaniya cho'ka boshlaganida, bu ularda kreativ g'oyalarning yo'q bo'lganligida emas albatta. G'oyalar ortiqchasi bilan bo'lgan. Masalan, Newton Apple planshetini olsak, ushbu mahsulot iPad'dan 17 yil oldin, ya'ni 1993-yil sotuvga chiqarilgan. Qoyil qolishingiz mumkin. Ushbu planshetda ruscha yozuvni tanish tizimi ham bo'lgan.
Albatta, bu g'oya o'z vaqtidan anchaga odimlab ketgan va o'sha paytlarda ushbu mahsulotni sotuvidan foyda olish imkonsizdek tuyulgan. Yana bir misol. Apple, Kodak va Fuji kompaniyalari bilan hamkorlikda yangi raqamli fotoapparat ishlab chiqarishni yo'lga qo'yadi. Biroq vaqt taqozosi va odamlarning raqamli texnologiyalarga hali tayyor emasligidan xaridorlar 1994-yillarda ham hanuz arzon fotoapparatlarni sotib olib, so'ngra ularni arzon fotostudiyalarda chiqarib olishni afzal ko'rishgandi. Xuddi shu holat Apple Pippin o'yin pristavkasi bilan ham sodir bo'lgan. 1995-yilda internet tarmog'iga ulanish imkoniyatiga ega bo'lgan o'yin pristavkasini tasavvur qilib ko'ringchi. Apple kompaniyasi har doim kreativ fikrlarga to'la bo'lgan. Faqat bitta muammo ishlab chiqarishni to'g'ri tashkil etishda bo'lgan. Bunga yaqqol misol qilib shuni aytish mumkinki, 1997-yilda kompaniyaning bir nechta ishlab chiqarish zavodlari bo'lgan. Amerika Sacramento zavodi, Irlandiyadagi Cork zavodi va Singapurdagi zavod. Mantiqan olib qarasak, bu zavodlar 3 xil bozor uchun ish olib borishlari kerak edi. Amerika, Yevropa va Osiyo bozorlari uchun juda qulay tizimmi? Afsus, unday emas. Bitta misol. Apple PowerBook chiqarishni yo'lga qo'ydi. Uni Singapurda yig'ishni boshlaydi. Keyin Irlandiyaga qo'shimcha komponentlarni qo'shish uchun jo'natishadi va yana terishni yakunlash uchun Singapurga qaytarishadi va eng oxirida Amerikaga sotish uchun jo'natishadi. Xuddi shu chalkash vaziyatdan chiqish uchun o'zi ustida bemalol ishlashi uchun Jobsga Cook kerak bo'ladi. Xuddi shu shaxs mahsulotlarni vaqtida ishlab chiqarilishi hamda yetkazib berilishiga mas'ul edi. Apple'ning eng ajoyib fikrlaridan biri quyidagicha edi. Shunday qilib, Johnny Ive boshchiligidagi guruh yangi mahsulot dizaynini yaratish bilan mashg'ul bo'lsa, Cook o'z komandasi bilan ushbu mahsulotni ko'p miqdorda va o'z vaqtida ishlab chiqarish tizimi bilan shug'ullanadi. Keyinchalik o'ta maxfiy tarzda dunyoning barcha bo'limlariga mahsulotlarni yetkazib berishadi. Misol qilib aytilsa, yangi markazdagi iMac G3 bayram oldidan o'z egalariga yetib borishlari uchun o'sha mahsulot premyerasidan bir necha oy oldin xaridorlarni xursand qilish maqsadida avia reyslarga 100 million dollar sarflab, o'z mahsulotlarini vaqtida yetib borishlarini ta'minlaydi. Yana uning fikricha, zavodlarni qoplash qimmatga tushgani uchun u ko'p ishlab chiqarish jarayonini outsourcingga beradi. Apple'ning Xitoyga ko'chishi qandaydir g'alati tuyulishi mumkinmi? Ko'pchilikning fikricha, kompaniyalar uchun o'z smartfonlari va boshqa texnikalarini Xitoyda terishni boshlashi arzonga tushadi deydi. Albatta, bahslash noo'rin, chunki Xitoy ishchi kuchi bozori juda ham arzon. Choy chaqaga desa ham bo'laveradi. Xitoy mehnat bozori bilan tanish bo'lganlar bunday fikrlamaydilar. Chunki bu yerda arzonlik emas, balki o'z vaqtida ish bajarilishida. Misol qilib aytadigan bo'lsak, birorta o'zbek kompaniyasiga Xitoy kompaniyalardek narx aytilsa, albatta bizni kompaniyalar bunday kreativ fikrlaringiz bilan qo'shib, o'zingizni chiroyli qilib eshik ortiga chiqarib kuzatib qo'yishadi. Xullas, javob yo'q bo'ladi. Xitoy bozorida bo'lsa, ular siz aytgan pulingizga, aytgan miqdorda, aytgan vaqtingizda sizning injiqliklaringizni ko'targan holda hamma ishni bajarib berishadi. Xuddi shu holat birinchi iPhone bilan sodir bo'lgan. Yangi mahsulot sotuv partiyasi boshlanishiga bir qancha hafta qolganida, Jobs telefon ekranini plastikdan shishaga almashtirish zarurligini aytadi. Chunki shu vaqtgacha barcha ekranlar plastikdan yasalgan edi va o'sha vaqtda barcha smartfonlar plastik monitorli bo'lgan. Va holanki, Jobsning fikricha, agar plastik ekranli telefon odamlarga qulaylik keltirmasa, ularni sotib foyda olish imkoni bo'lmas edi. Va uning o'zi sinab ko'rganidek, ularni turli xil kalit hamda o'tkir buyumlar bilan chizib olish ehtimoli baland edi. Apple Foxconn'dan zudlik bilan smartfon ekranlarini almashtirish kerakligini talab qiladi. Foxconn zudlik bilan plastik ekranlarini almashtirish uchun 8000 dan oshiq ishchini yollaydi va 12 soatli ish rejimi asosida bir necha hafta ichida aytilgan ekranlarni tayyorlab beradi. Yana bir misol. iPhone 10 ishlab chiqarila boshlanadi. Ushbu mahsulotning o'ta mashhurligidan birinchi 2 oyning o'zida 55 million dona telefon sotiladi. Va bu ketishda kompaniya kuniga kamida 1 milliondan oshiq telefon ishlab chiqarish kuchiga ega zavod bilan shartnoma qilishi kerak edi.
Buning uchun necha minglab ishchiga ega zavod kerak bo'ladi. Albatta, Cook va uning jamoasi buning imkonini topadi. Steve Jobsning yoki hozirgi kunda Applening eng muhim detallaridan biri esingizda bo'lsa, ishga eng zo'r mutaxassislarni yollash kerak. Albatta, bular o'sha o'z sohalarining haqiqiy mutaxassislari, ya'ni kripto dasturlash sohasidagi ishlab chiqarish dizayni, shaxsiy chiplarning ishlab chiqarilishini yo'lga qo'yish sohasi kabilar. E'tibor bergan bo'lsangiz, bugun Apple namoyishlarini bir kishi emas, balki har bir sohaning mutaxassislari olib borishadi. Kameralar va protsessorlar bo'yicha suhbat uchun Neurokosmik animatsion nuqta haqida. Kompaniya tarixida faqat 2 shaxs barcha mahsulotlar haqida to'liq ma'lumot bera oladigan universal prezentatorlar bo'lgan. Bular Steve Jobs. Esingizda bo'lsa, u barcha yangiliklarni shaxsan o'zi namoyish qilardi. Va Tim Cook, uni shaxsan Jobs ishlab chiqarish bo'limidan keyinchalik kapitan qilib tayyorlash uchun olib chiqqan. Unga bugungi kunda nima shikoyatlar bor? So'nggi 10 yil ichida kompaniya yangiliklar yaratishni esdan chiqardimi? Yo'q, albatta. Jobs vaqtida ham uzilishlar bo'lgan. Birinchi personal kompyuter 1977-yil kashf qilingan. Keyin yana 7 yil kutib, 1987-yil Macintosh kashf qilindi. 1998-yil iMac yaratildi. 2001-yil iPod, 2007-yil iPhone va 2010-yil iPadning yaratilishi. Biroq ko'pchilik katta kompaniyalar va jamiyat fikricha, kompaniya gullab yashnashi uchun xarizmatik boshliq emas, mahsulotlarni sotuvini to'g'ri yo'lga qo'yilganligi, mahsulotlarning xaridorlarga vaqtida yetkazib berilishi, ushbu mahsulotlardan foyda qolayotgani va marketing muhim hisoblanadi. Kompaniya mahsulotlari sotuvi grafikiga razm solsangiz, shuni yaqqol kuzatishingiz mumkinki, ushbu kompaniya 10 yillar davomida smartfonlar bozoridagi eng yuqori o'rinlarda turib keladi. Odamlar kompyuterlar sotib olish o'rniga Apple sotib olishni afzal ko'rishmoqda. Cook ham xaridorlar uchun yangi xizmat turlarini taklif qilmoqda. Apple Pay ushbu tizimni 2014-yili tanishtirishganida AQShning o'zida bir kun davomida odamlar 12 milliard kredit dollarini kartalardan to'lov qilishlari ma'lum bo'ldi. Tasavvur qiling, o'sha to'lov kompaniyalari qancha foyda ko'rishadi? Nega ularga to'lov qilinishi kerak, agar bizda Apple Pay xizmati bo'lsa? Smartfon bo'lsa, naqd pul va kartalar nega kerak o'zi? Shunday qilib, Apple Pay'ning ishga tushirilgan birinchi 3 kunligida million foydalanuvchi ushbu xizmatdan ro'yxatdan o'tdi. Hozirgi kunda esa ushbu xizmatda 500 milliarddan oshiq foydalanuvchi bor. Apple Watch. Albatta, bungacha Samsung, Garmin kabi brendlar o'z smartwatchlarini ommaga taqdim etishgan. Vaholanki, ushbu brendlar ishlab chiqargan barcha soatlar umumiy soni Apple o'sha birinchi modelidan ozdir. Taxminan 720 ming dona soat. Eslatib o'tish joizki, Apple o'z smartwatchlari orqali ko'p miqdorda pul ishlashni rejalashtirgan. Kelajakda odamlar o'z sog'liklari haqida ma'lumotlarni o'z aqlli soatlari orqali olishlari, yurak urish pulsini tekshirib turishlari, bir kunda qancha qadam yurganliklari, qancha yurakchalar to'plaganliklari, xastalik simptomlari haqida ma'lumotga ega bo'lishlari, aqlli soat analizlariga ko'ra qanday kasalliklarga yo'liqishlari ehtimolligi haqida ma'lumot olib boradilar. Apple esa ushbu havola orqali ishlab chiqaruvchilardan foizlar olib turadi. Yana bir narsani tushunish ham joizki, har bir mahsulot darrov mashhur bo'lavermaydi. Masalan, iPodni olsak, ushbu mahsulot 3 yilgacha mashhur bo'lmagan va 3-chi yil unga Windows bilan ma'lumot almashish imkonini beruvchi USB qo'shilgandagina u tezda mashhur bo'lib ketdi. Bugungi kunda iPhone flagmanlari sotuvi 10 yil oldingidek tez o'smayapti. Agar avval Apple foydasining 3dan 2 qismi iPhone'lar sotuviga to'g'ri kelgan bo'lsa, hozirgi kunda iPhone'lar sotuvi kompaniya foydasining yarmiga to'g'ri kelmoqda. Bu yomon natija emas deb hisoblayman. Kodak va Nokia kompaniyalarini esga oladigan bo'lsak, ushbu kompaniyalar ulkan va salobatli tuyulgani bilan, ular 3 oyoqli taburetkalarda o'tirishgandek tuyulardi. Kodak plyonka va fotoapparat sotardi. Nokia esa tugmachali telefonlar ishlab chiqarardi. Qachonki ularning mahsulotlari kerak bo'lmay qolganda, ikkala kompaniya ham tanazzulga uchradi. Shunday ekan,
Apple kompaniyasi o'z mahsulotlaridan emas, xizmatlaridan foyda topayotgani mantiqiy jihatdan to'g'ri yondashuv bo'ladi. Bular iCloud, Apple Music, Apple Car, Apple TV+, Apple Fitness, Apple Arkadalari, Apple Pay, dunyo aholisining 2 milliarddan oshig'ida ushbu havolalarga obuna bo'lgan bo'lsa, ular bemalol oldi-sotdi ishlarini smartfonlar orqali amalga oshirishsa, kelajakda Apple gadjetlar orqali kompaniya o'z xaridorlarini o'zlarining telefonlariga emas, balki o'z xizmatlari uchun ham pul undira oladi. Xulosa qiladigan bo'lsak, hamma narsaning boshlanishi tartibsizlik va izlanishdir. Jobs va Ayva kabi rahbarlar bu tartibsizlik ichidan kerakli nimanidir olib chiqishgan bo'lsa, Tim Cook kabi boshliqlar esa aniq va ravon ish beruvchi tizimni yo'lga qo'yishgan. Oxirida baribir tartibsizlik va aniqlik o'rtasidagi mutanosiblikni teng ushlay oladiganlargina muvaffaqiyatga erishadi. Aks holda tarozining bir pallasi og'ib ketadigan bo'lsa, rivojlanish to'xtab qoladi. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling. Eng so'nggi kino premyeralar hamda mahsulotlarimizdan bahramand bo'lish uchun Expert Media ilovasini hoziroq yuklab oling. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar. Salom do'stim. Men o'sha har kuni yangi video taqdim qiladigan ekspertman. Sening har bir izohingni o'qib, senga yoqadigan mavzularda roliklar tayyorlashga harakat qilaman. Ishon, video ostida bildirilgan hech bir fikrni e'tiborsiz qoldirmayman. Ammo so'nggi vaqtlarda YouTube'ning qat'iy qoidalari, ya'ni qonli, zo'ravonlik aks etgan yoki insonning ruhiyatiga salbiy ta'sir qiluvchi kadrlarni bu yerga joylab bo'lmasligi mening ishimga oz bo'lsa-da xalaqit beryapti. Men atay sen uchun Expert Media ilovasini yaratdim. Ilovada shu kungacha e'lon qilinganlari bilan birga YouTube qabul qilmagan va hech qayerda ko'rsatilmagan minglab eksklyuziv videolar mavjud. Yana har kuni uni to'ldirishda davom etyapman. Tez orada premium videolar, qiziqarli seriallar va eng oxirgi filmlarni ham sof o'zbek tilida dublyaj san'atining yorqin namoyandalari ishtirokida ko'rish imkoni yaratiladi. Hoziroq pastdagi havola yordamida ilovani bepul yuklab ol va jamoamiz qilayotgan barcha yangiliklardan xabardor bo'lib tur. Yodingda tut. Expert Media bu shunchaki YouTube'dagi kanal emas. Bu sen tasavvur qilgandan-da kattaroq loyiha.